Qizim, tura qoling, tongga otishga kech qolasiz. Molday sasib o'tsam, motivatsiyam yo'qotsa bo'lar ekan-ku. Yana bitta ayt. Hayotim, turing. Choy ichasizmi yo kofemi? 30 yildan beri bunaqa variant manda вообще bo'lmagan-ku. Kofe desam urushmaysizmi? Voy, hozir qilib kelaman. Ovqatimni tuzini ko'rib bering. To'yda oldin faqat menga achigan ovqatlar yediraydilar, o'l bo'lmasin deb, endi man tuzkurakon bo'ldimmi? Nice. Buni to'ydan oldin ko'chadan uyga kirgizib bo'lmasdi. Endi uydan ko'chaga chiqarib bo'lmayapti. Manga qara. Ha, dada. Ha, bu quyoshga ham chiqib tur, oqarib ketibsan. Qizim, endi sizni galing. Hayotim, yakshanba kuni oyimlarnikiga borib kelsam bo'ladimi? Kimdir mendan ruxsat so'raydi, men mana shu paytgacha kuchugim eshitmagan. Yo'q deb ko'rayotgan bitta. Yo'q. Boring. Yo'q. 5. Nima 5? Ertalabdan beri beshinchi marta hammom kirishi. Baliqda bu. Ya sen kontrga kelasanmi, yo'qmi? Bo'lar bo'lmas narsaga telefon qilavermalaring, men uylanganman. I. Bu ham pishibdi-yu. 7.